Technomart oilaviy ko'rsatuvi. Ertalabdan birgalashib choy ichishga o'rganib qolganmiz. Choyni bahona qilib yig'ilmasak, hamma ishga, o'qishga shoshib ketib qoladi. Kechqurun ham shunaqa gaplashib o'tirib choy ichamiz. Bolalarning o'qishi qanaqa, erimning ishi qanaqa, xullas hamma yangiliklarni bilib olamiz. Oyjonimga esa kun bo'yi choy qilib turish kerak. Har safar oshxonaga yugurib, suv qaynatmasdan ertalabdan termopotga 5 litr tayyorlab olaman. Uzoqqa yetadi. Termopot ajoyib narsa ekan. Xuddi katta termosga o'xshaydi. Ichidagi suvni 45 gradus issiqlikda kun bo'yi ushlab turadi. Xohlasangiz 2 daqiqada yana qaynatib olsangiz bo'ladi. Hoy kelin deganlarida darrov oyijonimga choy ko'tarib kiraman. Termopot xavfsiz. Suv quyadigan tugmasida bloklash imkoni bor. O'g'lim adashib kuyib qolishidan xavotir olmayman. İçinden himoyalangan. Zanglamaydigan temirdan qilingani uchun uzoq vaqt suvda tursa-yam hech narsa qilmaydi. Choy emas, oddiy suv ichsak ham endi albatta mana bunday kurshindan ichamiz. İçide filtri bor. Kranlardagi suvda baribir qandaydir kimyo bo'ladi. Ming qaynatsangiz ham zarari oxirgacha ketmaydi. Bu idishdagi filtr esa suvdagi ortiqcha moddalarni yo'qotadi. Ham yurakka, ham asabga foydali. Magniy bilan suvni boyitib beradi. Bu ayniqsa oyijonimga foydali, yuraklariga madad bo'ladi. Dadasi ham asabiylashmasalar, uncha-muncha iltimosimga xo'p deb turadilar. Bolalarimga ham yaxshi. Ham choydan foyda olishadi, ham filtrdan o'tgan suvdan. Pulni ham tejaymiz. Toza suv ichamiz deb oldin do'kondan 10-15 litr katta idishlarda suv olardik. Ko'pchiligimiz-ku, bir oyda ancha xarajat ketib qolardi. Hozir bo'lsa, kushinni filtrini 1-2 oyda bir marta almashtirib tursangiz, pul tejaladi. Idish rosa chidamli. Bechora qo'limda necha marta tushib ketgan, lekin qarang, yangiday turibdi. Tozalash ham qulay. Oddiy kran tagida bemalol yuvib olsangiz bo'ladi. Technomart, yaxshilikka buyursin.